Alaykum hamma hammaga. Xo'p, sizlarga bitta narsa aytmoqchiman. Opam tug'ilgan kuni. Opam tug'ilgan kunligi uchun opam mani oldin eski tapchada urardilar. Yomon qattiq terardi, tapchada urganlar mani, yomon urardilar. Hozir o'shaning uchun mana yangi tapchka olib keldim. U yangi tapchka menga qanaqa tegadi bilmayman-u. Bu menimcha yumshoqroq tegsa kerak. Shuni akalar yumshoq tegadi deb olib keldim. Hozir mana ko'ramiz qanaqa tegishini. Opamni birinchi qilamiz. Manman. Keldingmi? Nima gap? Tushundingizmi? Ha, tapchka olib keldim. Manga. Ha? Tug'ilgan kunga tapchkami? Tug'ilgan kuning bilasan, tapchka mashinalardan bo'ladi. Qani? Og'ridimi? Yo'q. Og'rimadi? Ha, og'ridi. Og'ridimi? Ha. Unda yaxshi. Ya, bo'l, yo'q. Yaxshi, Zo'r umuman. narsa. O'zi krossovka Ya. juda ham noqulay edi. Qaragin mana. Mana buni. Krossovka Mana mana qaragin. Shunday qulaydi, tushunyapsanmi? qulay? Ha, urishga qulay. Umuman qulay emas. Mana ko'rsataymi? Yo'q, ko'rsatma. Yo'q, urmayman. Sekin tegdi. Ya, qattiq sekin tegdi, ha. Sekin tegdi. Umuman sekin tegdi. Unda krossovka emasmi? To'xta. I. To'xta. To'xta. Ya. Ya. Kir, ya. Sen Dubayda nimalar qilib yuruvding? A? Planda bu yo'q edi lekin. Yo, Dubayda nima? Ya. Dubayda nima? Voy, bechoram boshimga nima qildi? Qoladi ha o'zi. Tez 103 chaqir menga. Tez. Hozir. Подарка. Kirib qoldi. Подарка olib berman o'ylay. Yomon tergan baribir. Man sigaret emasmi? O'rtoqlar, hozir mana Chikko uyimga kelgan. Chikkoga prank qilamiz. Prank jinnisi bo'ladi. Hozir onangga video tashlaymiz deymiz. Ha, kene mana Chikko uxlayotgandi hozir. Hadi, oyingga video tashlayapman. Ha, deb qo'y. Oyimga? Ha, hadi. Ha, oya, yaxshimi? Ya, Ya. ya. Sigaret chekyapsanmi? Yo'q, maniki emas, ey. Manikimi? Maniki emas bu. To'runingni, ya. Qanday maniki bo'lishi mumkin bu? Man sigaret emasmi? Qulog'ingdan chiqdimi? Aka, asam buzmay, maniki emas deb turibman sizga. O'zi o'zini asam buzmay mani. Sigaretmi? Ya, bu nima? Ha, mashina alkash. Bu ham maniki emas. Bo'lmishsan, ha sen? Qanday bu narsalar, ey? Ya. Bu narsalar maniki emas. Alkash, bo'lmish. Aka, asam buzmay, maniki emas bu. Videoni tashlayman men hozir. Qanday video tashlaysiz? Ana shuni tashlayman mana. Mana sigaret. Bu nima? Nomi nima? Nomini ham bilmayman men. Nima nomi? Bal. Ya. Qanday sasiz yo'q? Hidlab ko'rsan. Hozir Chikkoga prank jinnisini qilamiz. Oyog'ing sasibdi deymiz. Chikko. E. Uka, xafa bo'lma, oyog'ing judala sasibdi-da. Bilaymi shuni? Qara. Qanday sasiz yo'q? Hidlab ko'rsan. Hozir. Hech qanaqa sasigan yo'q-da, aka. Istoriyaga qo'yaman buni, lekin oyog'ing degan. Voy, bilaman. Qanday sasiydi? Boshqa hech kim yo'q. Men oyog'im sasimagan, men hozir keldim. Qara. Ichaman, mana shu hidlaysiz, hidlang. Yo'q hali, mana nasni hidlamay. Aka, hozir istoriya qo'yaman deyapsiz. Qanday hamma odam ko'radi. Realni sasigan. Realni sasigan oyog'ing. San ya. Lekin men hazillashmayman-da. Idraganda mana oyoq kiygan. Ya bu sochga. Sochga sipayapman, Soch sipaydigan. Hidlab ko'ring. Hozir istoriya qo'ysam, shu akalar bor, oyog'i sasiydigan ukalarga jo'natamiz istoriya. Avval hidlab ko'ring, ay sasiga o'zi kes. Любой narsa qilasiz. Qo'ying, qo'ying. Mana hozir qara, video ko'rs mana. Videoda ham bilinadi-da sasigan. Qanday sasiydi mana? O'lay. Necha kundan beri kiyasan? 3 kundan beri kiyasan mana shu naskini sen. Buni borki, ovqatga yarasha yesangiz ham bo'ladi. Unday sasimaganmi? Mana maniga ham vanna bor, kirib chiq, bitta kir. Ya, nima kiraman? Ya, unday Ey, короче,